Bugun mamlakatimizda aholi murojaatlari bilan ishlash tizimi yaxshi yo'lga qo'yilgan. Prezidentimiz rahbarligida amalga oshirilayotgan bu ishlar joylarda o'z samarasini bermoqda. Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanida yetimlikda o'sgan va taqdir taqazosi bilan farzandini ham otasiz katta qilayotgan Ochiltosh Otaullayeva tuman hokimining sayyor qabuliga boradi va o'zining dardini aytadi. Tuman hokimining sayyor qabuliga borgan bu ayolning boshiga taqdir ko'p sinovlarni solgan. Dardini aytib, achchiq qismatning zarbalariga dosh bera olmagan ayol hokimning javobini ham eshitmagan. Ko'zda yosh, dilda alam bilan yig'lab-yig'lab qabuldan chiqib ketgan. Podvallarda bollarim bilan, kerak bo'lsa ko'chada domlarga issiq suv berilayotgan turbalarda ustida ikkita bolamni bittagina adyolchida urib, tong otqizgan kunlarim bo'lgan, ishonsangizda. Menga juda ham hayotda ko'p qiynalganman. Keyin men o'g'limni mehribonlik uyiga berishga majbur bo'ldim. Chunki bola bilan, bola zahda yerda qolib ketyapti, podvallarda yotyapti, bolamning sog'lig'i uchun ham majbur bo'ldim uy joyim yo'qligi uchun. Chunki ishlagan joyimda o'zimga joy bor, lekin bolalarimga joy yo'q. Keyin o'g'limni mehribonlik uyiga berdim, mehribonlik uyiga berganimdan keyin, yo'q, yaxshi, ular yaxshi qarashdi, faqat karantin bo'lib qoldi o'rtada-da bolamni oylab ko'ra olmadim. Boraman, yig'lab qaytaman. Boraman, ko'rsatmaydi, mumkin emas deb yig'lab qaytaman. Haftalab och yotdim. Nimaga och yotdim, o'zim ham bilmayman. Chunki bolamning mehri menga kerak edi. Shu bir martagina bolamni shunday bir ko'rsam, uzoqdan bo'lsa ham shunday ko'rsam, men hayotda juda ham mamnun, xursand edim-da, ko'nglim xotirjam edi. Keyin hokim bo'lib aytdim. Hokim bo'la, sizda ham farzandlaringiz bordi. Men mana shu mehribonlik uyiga ketyapman, bolamni mehriga zor bo'lyapman. Farzandim bilan men bitta viloyatda yashayman. Ketaman, lekin bolamni bir quchoqlab o'pishga muhtoj onaman deb yig'laganman. Bu ta'sirli gaplar hokimlik mutasaddilarini befarq qoldirmadi. Pastdarg'omda mehribonlik uylariga uyi bo'lmaganligi uchun ham farzandlarini topshirgan oilalar ro'yxati shakllantirildi. Ularga Pastdarg'om davlat unitar korxonasining foydasidan hamda saxovatpesh odamlarning hadiyalaridan uy qurish ishlari boshlandi. Ammo bu jarayonlar boshlanganda Ochiltosh Otaullayevani topishni iloji bo'lmadi. Sababi uyi yo'q, telefon ham ishlatmaydi. Qayerda ishlasa o'sha yerda yotib turib yuradi. Kunlardan bir kun lavhamiz qahramoni yana hokim qabuliga keladi. Vaqtincha ijara bironta kvartira topib bersinlar-da, mana shu bolam bilan bitta joyda yashay. Bolamga o'zim qaray, onalik mehrimi beray, bolamni o'qishiga, kiyim-kechagiga men o'zim egalik qilay, shuni o'zim o'qitay dedim. Keyin hokim bo'lib aytdilarki, biz sizni anchadan beri izlab yurgandik, topolmadik. Siz chunki doim bir joyda yashamaysiz, siz tushunamiz. Sizga men uy beraman dedikki, men ishonmadim, kutmagan voqea bo'libdi, bilasizmi? Men o'sha kuni shunaqa yig'laganman, dalaga chiqdim, bu yoqdan shunaqa yomg'ir tushyapti, bu yoqdan men ko'zimda yosh to'xtamayapti. Bu holatni mani boshimga tushgan og'ir musibat, og'ir kunlarni boshdan o'tkazgan odamgina tushunadi. Bunaqa hech kim boshiga mening ko'rgan azoblarim, qiyinchiliklarim tushmasin. Aytish kerakki, Ochiltosh Otaullayeva bugun ham uyli ekanligiga ishonmaydi. Barchasini tush deb o'ylaydi. Ammo mamlakatimizda yo'lga qo'yilgan aholi murojaatlari bilan ishlash, rahbarlarning fuqaro dard va tashvishlarini eshitish tizimi o'z samarasini bermoqda. Bugun lavhamiz qahramoni o'z uyida farzandi tarbiyasi bilan shug'ullanmoqda. Uning maktabdagi o'qishlari, sportdagi yutuqlari ham yomon emas. Orzulari ushalgan bu ayol mustaqilligimizning 30 yillik tantanasini o'z uyida farzandlari bag'rida nishonlash taraddudida. Ma'lumot uchun, Pastdarg'om tumanida xuddi shunday 44 ta 3 xonali 2 sotixli hovlilar qurilib, Ochiltosh Otaullayeva singari fuqarolarga tekinga berilgan. Bu degani shuncha oila va uning a'zolari boshpanali bo'ldi. Ular bugun olib borilayotgan islohotlardan rozi, ertangi kunga esa umid bilan qarashmoqda. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.